Assalomu alaykum, sizlarga Lazbek va mana bu 3D fasonlarni chiroyli qilib tushirgan biza bugun Travertin ustalarini oldidamiz va har doimgidek sizlarga foydali bo'lgan Travertin narxlari, fasonlari haqida ma'lumot berishda davom etamiz. Shohrohga yaxshimisiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Shohrohga mana yana bir ishingiz tugatdingiz-a, xudo xolasa bu ish tugadi. Xudo xolasa bu yerda necha kvadrat bo'ldi yo'qmi? Kattaroq bo'ldi, ha, yo'q menimcha. 120 kvadrat joyda yana yangicha fasonlarda chiroyli qilib. Mana bu yonlari o'zi bo'lganmi? Bu qanaqa qilingan bu? Ya, buni uyiga yopishtirib berdi beton tagiga. Tayyor, ha, tayyor. Ustiga biz kompressorni sepdik, bilmi? Kompressor o'zi bilan o'sha Travertinni o'zini sepdilar. Sepdik, ha. Yangicha fason bo'ldi, tushunali. Bu toshli Travertin emas, bu shkaturka Travertin. Arzonroq tushdi endi, ko'rdingmi? Arzonroq tushdi. Endi toshli qilsa ham bo'ladi, mana shunday fasonda, lekin qimmat tushadi anchagina. Ha, rang bu yog'i o'sha rombikchali fason ketyapti. Bu yog'i ham 3D fason ketyapti, to'g'rimi? И yana qo'shimcha fasonda hovlini ichi va to'liq tashqi qismi bo'lgan. Demak, mana shu kattaroq avion bo'ldi deyapsiz. Hovli ichi, tashqi ko'rinishi qancha vaqt mobaynida bo'ldi endi? 20 kun bo'ldi-da. 20 kunda. 20 kunda, demak, tayyor qilib berdilar. Gap yo'q. Hamma narsalari ichida qilib tayyorlab, chiroyli qilib yig'ishtirib, xudo xolasa chiroyli qilib hovli tayyor bo'ldi. Hozir biz ko'rsatgan hovlimiz, ya'ni kattaroq hovli, bundan keyin yana bitta hovlini ko'rsatamiz. Bundan ham chiroyliroq bo'lgan hovlilarimizni ko'rsatamiz. Ishlar to'g'rimi? O'zi yaqin borib ko'rdik. Alloh taolaga buni ham ko'rsatamiz. Sizlarga yoqadi degan umiddaman va shohrohaga agar kimda-kim qiziqsa, xorijda bo'lsalar ham, egalari O'zbekistonda bo'lsa ham farqi yo'q. Telefon orqali bog'lanasizlar, Telegram orqali bog'lanasizlar. Qilgan ishlarni ko'rdinglar, sifatiga baho berasizlar, video orqali ham ko'ryapsizlar va jivoyga ko'rsalar vaqti boshqacha, lekin jivoyga Travertin juda ham chiroyli chiqyapti. Endi hozirgi vaqtda, demak, eng zamonaviy, demak, remont usullari, to'g'rimi? Hovli, tashqi fasad. Nimaga? Nimaga? Bu narsa dalgavishi narsa, ya'ni 2 yil, 3 yil ichida hech nima bo'lmaydi, demak. Buni lakam qilib berdilar, o'sha lak tayyorlar bo'lgan. Matvi lak bo'pti, ha, bunikin? Bissivit lakda bu. Bissivit lak. Ya'ni 2 xil, 3 xil lak turlari bor, to'g'rimi? Mana asosan bu uzun lakda, Travertin uzun lak. Uzun lak. Mana shu istiga 10 yilgacha garantiyasi bor. 10 yilgacha. Buni tagi shkaturkamidi buni? Tagi shkaturka. Shkaturka. Urib yuvsa ham bo'ladi. Yuvsa ham bo'ladi. Endi yomg'ir, yomg'ir bor, ba'zi suv sepish bor, anu bor. Demak, devor hech qanday zaxlamaydi, anu qilmaydi, bemalol garantiyasi bor. Lak saqlaydi deb o'tkazmaydi. Bu eng muhimi, eng muhimi shu sifatiga, ya'ni 10 yil garantiyasi bor narsa. Hamma firmasi qanaqa firmadan edi sizlarniki? Karat firma. Karat firma. Karat firmani, demak, Travertinlardan ishlatiladigan hamma mahsulotlari biz hozir mana ko'rsatdik va xudo xolasa kimga qiziq bo'lsa telefon qilib buyurtma bersalaringiz bo'ladi. Biz esa keyingi hovlini borib yana bir ko'rsatamiz. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, ikkinchi hovlimizga ham tashrif buyurdi. Ya'ni ikkinchi obyektimiz, bu yerda kattagina hovli, chiroyli qilib ayvon qismi va hovlini ichi va fasad qismi to'liq qilingan, to'g'rimi? Bu yerda, demak, mana bu tovusmon 3D ishlatilgan. Xo'p, buni o'rniga boshqacha fasonlarni ham qilsak bo'ladi. Bo'ladi. Har xil manzaralar bor. Buni o'rniga ham qilsak bo'ladi, balki. Endi o'zini fasoniga qarab, kimdiga qarabdan yig'adim. Didiga qarab, har xil variantlar sizlarga bor, ha? Bor. Hozir agar iloji bo'lsa o'sha rasmlarni ko'rsatib bersak ham bo'ladi. Demak, videoni oxirida rasmlarni ko'rsatsangiz ham bo'ladi. O'zingizni fasonlaringiz, ya'ni hovlilarda qilingan ishlar endi hammani didiga qarab, bu yerda kattagina, demak, joy, kattagina joy, endi kichkina joy bo'lsa, kichkina joyga, didiga qarab, yana joyiga qarab ham tanlasa bo'ladi. Xo'p, hozir guvohi bo'lasizlar, hammasini ko'rsatamiz va sizlarga yoqadi degan umiddaman. Video oxirida aytib o'taman, albatta Shohruh akamizning nomerlari bor, raqamlari bor, bemalol bog'lanasizlar, Telegram, WhatsApp orqali bo'lsa ham telefon qilib, demak, buyurtma bersalaringiz bo'ladi. To'g'rimi aka? Agar xudo xolasa Lazbek uz obunachilaridan bo'lsa, narxlarni kelishib chiroyli qilib, sifatlarini ham chiroyli qilib beramiz. Chiroyli qilib beramiz. Gap yo'q. Bemalol murojaat qilsalar bo'ladi.